Online şekildeki hiç boşluğunu yaptım ana. Hürmetli dinleyiciler, muhabbada kimde kim, şu bugünkü malumatlarda yana bir kayıttan kuraman dese, YouTube'da daimi kuzatışınız mümkün. Hazır YouTube'da translatse böyle yaptı. Kadakhan adminleyim, katnası yaptı adminleyim. Videonun uçurulu var mısın? Bu, demek iltimos qilamiz sizlardan birinchi qiladigan ishimiz mikrofonlarni o'chiramiz dars boshlashdan oldin. Darsimizni boshlashdan oldin mikrofonni o'chiramiz. Mikrofon o'chirish degani mikrofonning rasmchasi qizil rangda bo'ladi. Kimning mikrofoni qizil rang emas, oq rangda bo'lsa bossangiz qizil rangda bo'ladi. Qo'llaringizdan keladimi? Hammaning mikrofoni qizil rangda bo'lsin. Men bu yerdan o'chirishim qiyin emas, juda ham oson, lekin siz ham o'rganing degan. Mikrofon qizil holatda bo'ladi. Bir nafar qoldi. Sappay va Fazilat opamiz qoldi. Mikrofoni oq rangda turibdi. Qizil rangga o'tkazamiz mikrofonni. Hamma eshitdimi? Bir, ikki nafar. Yana Bag'dod ikkinchi son kasb hunar maktabi. Farg'ona viloyati Toshloq. Mikrofon qizil rangga o'tkazamiz. Mikrofonni bossangiz qizil holatga keladi. Yo bizning ovozimiz bormayapti ularga. Yoki ekranda mikrofon qayerdaligini bilmayapti. Mikrofoningiz ekranning chap qo'l tarafida pastki qismida turadi. Mikrofon qizil rangda tursin. Agar siz bizni eshitmayotgan bo'lsangiz, antenna yo'q deganini anglatadi. Antenna bor joyga chiqsangiz, demak siz bizni tinglaysiz. Ekranda ko'rib, rasmda ko'rib, lekin ovozimni eshitmayotgan bo'lsangiz, bilingki, siz antennasi yo'q joydasiz. Demak, hozir hamma ulandi 100%. Hammaga rahmat. Mikrofonlarni hamma o'chirdi. Endi jarayonni boshlaymiz. Bizlar dars jarayonimiz. Husniddin aka, assalomu alaykum. Nima gap? Mikrofonni qo'shdingiz, muammoingiz bo'lmadimi? Bo'ldi, mikrofonni o'chirdi, davom etamiz. Birinchi qiladigan ishimiz har birimiz uchun alohidadan gruppalar ochilgan. O'sha gruppalarni hozir tanishtiraman. Qayerdan qaysi gruppalarga kirishni? Kimda kim Malaka oshish fevralda gruppasida bo'lsa, gruppaga kiramiz. Bu yerda 4 toifalar uchun alohida gruppalar tashkil etilgan. Yozyapmiz. Direktorlar, ishlab chiqarish ta'lim bo'yicha direktor o'rinbosarlari, moliya iqtisodiyot bo'yicha direktor o'rinbosarlari va tadbirkorlik fani o'qituvchilari mana shu yerdan o'z gruppalarini topadi. Bu gruppalar shu yerda qayd etilgan. Birma-bir alohida mana yana bir marta ko'rsataman. Bugun 30-yanvar kuni soat 9:48 da men sizlarga alohida umumlashtirilgan holda gruppalarni tashladim. Agar siz ishlab chiqarish ta'lim bo'yicha direktor o'rinbosari bo'lsa, birinchi linkni bosasiz. Buning oti link deb ataladi. O'zbek tiliga havola deb ataladi. Rus tiliga ssilka deb ataladi. Ingliz tiliga link deb ataladi. İkincisi direktör bo'lsangiz bu ikkinchini bosasiz. Bossangiz direktorlar gruppasiga qo'shilib ketasiz. Agar moliya iqtisodiyot bo'lsangiz uchinchisini tadbirkorlik fani bo'lsa 4-chi gruppaga kirib borasiz. Bu gruppalar nima uchun kerak? Bu gruppalar sizlarning dars jadvallaringiz, kunlik Zoom'da bo'ladigan kodlar, kalitlar, parollar shu yerga tashlanadi. Dekanat tarafidan berilayotgan e'lonlar hammasi shu yerga tashlanadi. Demak, har bir gruppa uchun alohidadan mavjud gruppalar ochildi. Misol tariqasida kirib ko'ramiz tadbirkorlik fani o'qituvchilariga. Mana bosdim men. Tadbirkorlik fanida bugun 19 nafar a'zo bo'libdi. Mana fevral oyida yozyapti. Tadbirkorlik fevral 2021. Bu yerda kimlar a'zoligini ko'rishimiz mumkin. Ro'yxatimiz bu yerda mavjud. Bor, G'ayrat Shokirovich, Baxtiyor Xolbotayev, Dilnoz Kimsanova, M, Sayyora, Nosirov, Shoira Soatova, Toshova, Uzakova, Munajot, Raupova va hokazo 19 nafar bu yerda a'zolar mavjud bu yerda.
Uşte ya rasim borakan, bu özümüzün boya taşlayan malumatlarımız buluş gerek. Tadbirkarlıklarına, bana Aliyev Bahtiyor ucu koşuldu. Şahnoza Mirzahmedova koşuldu. Aliyev Bahtiyor iki merti koşulgen. Bugünkü dersimizin silkasının linkini taşladık. Yazı yaptı bana. Bizge ustaz kim diye bir yazdı. Yunus Muhammed Nasir. Sizge ustazlarda bir taşladık. Ustazlar hakkında yapıramız indi. Fevral oyiga kiradigan bo'lsak, sizlarning ustozlaringiz haqida ma'lumot bor. Bugun tashladik 11:00 da. Fevral malakada 4 ta guruhga haqida hamma guruhlarniki shu yerda mavjud. Ekranni kattaroq qilaman. Bu yerda ko'rib turibsiz direktor, ishlab chiqarish ta'lim bo'yicha direktor o'rinbosari, moliya iqtisodiyot bo'yicha direktor o'rinbosari, tadbirkorlik fani o'qituvchilarining jadvali bor. Yani bu ders jadvallar. Bugün 30 yanvar sizler için Zoom'da dersi, tanıştırı dersini o'tkazyapmiz. Bundan tashqari 5 gün davomida sizlerde Zoom'ga o'rgatdik. Zoom'da, platformada, Telegram'da işleş madaniyatını şakillantirdik. Ko'nikmasini şakillantirdik. Bu yerda ustoz kim deganga ustoz mana shu bo'ladi. Kunlik darsda o'tkazilayotgan o'qituvchi siz uchun ustoz hisoblanadi. Shu uchun dars jadvallarini olib, tanishib, bir oy davomida kimlar sizlarga dars berishini ko'rishlaringiz mumkin. Bu yerda xira ko'rinyapti, sababi ma'lumotlari juda kichik bo'lganligi uchun siz o'zingizga yuklab olib, bir oylik dars jadvallar bilan soat nechida boshlanadi, kim o'tadi, qaysi faningiz nazariy bo'ladi, qaysi faningiz amaliy bo'ladi, ular bilan bemalol tanishib olsangiz bo'ladi. Bu yerda 4 toifadagi ustozlar uchun, tinglovchilar uchun dars jadval tashlangan. Xo'p, endi savol, nazariy qism bor ekan, amaliy qism bor ekan. Amaliy qism qanday o'tiladi, nazariy qism qanday o'tiladi degan savol bor. Shuning uchun qaysi qismda amaliy deb yoziladigan bo'lsa, nazariy deb o'tiladigan bo'lsa, nazarning hammasi xuddi mana shu shaklda Zoom'da bo'ladi. Nazariya darslarimiz Zoom'da tashkil etiladi. Amaliy darslarimiz Google Classroom'da tashkil etiladi. Demak, yana bir marta qaytaraman. Nazariy darslarimiz har doim hamma uchun belgilangan vaqtda Zoom orqali amalga oshiladi. Amaliy darslarimiz esa Google Classroom'da amalga oshiladi. Misol tariqasida 1 fevral kuni direktorlarda Baxtiyor Shoyqulov dars o'tadi. Nazariy soat 9:00 da boshlanadi. Darsimiz tugagandan so'ng amaliy darslarimiz hammasi Google Classroom'da bo'ladi. Bular ish jarayonidan ajralgan holda dars o'tayotganligi uchun 6 soat 2 soat Zoom'da ders bo'ladi, 4 soat demek sizler Google Classroom'da dersde devam etkizasiz. Saat 9:00'da yana ishlab chiqarish ta'lim bo'yicha direktor o'rinbosarlariga ders bo'ladi, bir Haydarov ders o'tadi. Ta'lim muassasasi o'quvchisining Vorskiy standartlari asosida kompetensiyasini shakllantirish. Xo'p, soat 10:30'da yana 2 guruhga bo'ladi, bu moliya iqtisodiyot va tadbirkorlik fani o'qituvchilariga. Demak, moliya iqtisodiyot fani bo'yicha direktor o'rinbosarlariga soat 10:30'da dars boshlanadi. Tadbirkorlik fani o'qituvchilariga ham 10:30'da dars boshlanadi. Demak, 2 dars bo'ladi. Abitgacha direktor va ishlab chiqarish ta'lim bo'yicha direktor o'rinbosarlariga har doim soat 9:00'da boshlanadi bir oy davomida. Moliya iqtisodidan tadbirkorlikka har doim bir oy davomida 10:30'da dars boshlanadi. Endi savol. Biz guruh rahbarimiz, guruh rahbarlari qachon deb savol berishlaringiz mumkin. Guruh rahbarlari uchun har kuni soat 2:00'da dars boshlanadi. Darslarimiz Zoom'da 1 soati 20 minut, lekin Google Classroom'da 4 soat davomida sizlar bemalol ishlashlaringiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun, hurmatli tinglovchilar, sizlar uchun alohida guruhga tashlandi, alohida dars jadval tashlandi, dars beradigan o'qituvchilar ro'yxati tashlandi. Bemalol shular bilan, demak, sizlar muloqotda oldindan bo'lishingiz mumkin. Ya'ni Shoyqulov qachon dars o'tadi,
Bak Haydarov kaçan ders utadı, Normatov kaçan ders utadı. Oldundan siz özünüzde tayyorla modullarga tayyorla alışınız mümkün. Dalakhan şehirde bitti koşunca kısa boladı mı? Labay. Bitti koşunca kısa. Yani şu bir vaxtta iki de grupaya boşlanadı. Lekin Allah'ı da uzunu grupasdagi boyu Dadakhan aytgandek silkeye kirasiz. Bir vaxtta boşlansam iki de ders paralel ketadi. Lekin bunu silkesi Allah'ı da bunu silkesi Allah'ı da uzunu grupasdan olasız. İkincisi, nazari derste zoom arkalı bugünden keyin uca uktuğuca bir madde kirgenden ki sizde ameli dersiz şuntur bir adı. Kaçan, kayırda, kanne kırış kireliklerini. Classroom diye murgan varış gerek. Uşa ameli derslerini ki uktuğucudan şuntur varış gerek. Yenge dersimiz ameli derslerken kanne kılamız, kayırda kılamız. Üçüncü de anavım. Siz aldığında bana bize bir aylık anavını veriyemiz ders cadıvalını. Siz ertege buladığın ders cadıvalını bir gün aldın yürüşüş gerek. Buladığın modülden kanaka savalları şekilleniş gerek. Nimalarını soruşuz gerek. Ama şunu bilu olayım. Fakat yine okutucunun leksiyasını iştirmez. Ertege misal için Word Skill standartları asası da şekillendiriş bu ise kompetensiyonu şekillendiriş. Modülü unutmak için bu ise. Demek ertege şu Word Skills'tan nimalarını soruyorsunuz domladan. Onu bir defter kılıp uzlarınızda yazı olayla. Anışı bu meleke aşırışımız fakat yine diskusyonlu şekilde. Fakat yine domlarını maruzasını iştirmez. Albatta siz bu narsadan xabardor bo'lishingiz kerak va nimalarni so'rab olishingiz kerak. Ana shuni bir kun oldin siz tayyorgarlik ko'rib borishingiz kerak. Nimalarni qo'shimcha ma'lumot olmoqchisiz. Rahmat. Uzr. Juda ma'qul, aniqlik kiritib ketildi. Demak, boyagidek bir vaqtda 9 da boshlanadi degandek direktor bilan ishlab chiqarish bitta gruppada bo'lmaydi, bitta Zoomda bo'lmaydi. Faqat bizlar bir haftadan beri o'rgatuvchi darslar bo'lgani uchun bu yerda 5 toifadagilar bugun ishtirok etyapti. Bu yerda ham direktor bor, ham ishlab chiqarish bor, ham moliya bor, ham tadbirkorlik bor. Lekin hurmatli dekanimiz aytgandek, Hikmatilla Kashukurov aytganlaridek, dushanbadan boshlab hamma o'zining gruppasidan kodlarni oladi va o'zining gruppasiga darsga kiradi. Xo'p, gruppamizda 100'dan oshib ketdi. Qolganlarga yana bir marta aytamiz. Mabodo sizga chiqib, men kira olmayapman desa, aytingki, hamma gruppaga ham yozganmiz. YouTube'da online bizni kuzatib borishlari mumkin bo'ladi. YouTube'da jarayon to'g'ridan-to'g'ri online ketyapti. Dars jadvallar bo'yicha savollaringiz bormi? Men dars jadvallar bo'yicha bir marta tushuntirdim. Kimda savollar bo'lsa, dars jadval bo'yicha hozir so'rashi mumkin. Ikkinchi etapga o'tkazilmoqchi. Shu yerda rahbarlardan keyin bormi dars jadval? Labay. Guruh rahbarlardan keyin bormi dars jadval? Guruh rahbarlarining dars jadvali tashlaganmisiz menga? Ko'rsatish kerak. Guruh rahbarlarnikini hozir ko'ramiz. Guruh rahbar. Agar siz menga hozir tashlasangiz guruh rahbarlarnikini, guruh rahbarlariga ham birdaniga o'tamiz. Guruh rahbarlarniki. Guruh rahbarlarniki gruppasi mavjud. Mana guruh rahbarlari gruppasiga kirdim. Kimda kim fevral oyida guruh rahbari bo'ladigan bo'lsa, ro'yxatni tashlaganmiz. Kim qaysi gruppada ekanligini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Tashadim. Hozir guruh rahbarlarini ko'rsataman. Hozir kimga qachon bo'ladi deb yozgan. Mana sizlarga 10 ta gruppamiz bor. 10 ta gruppani ham alohida mana tashlaganmiz. Har bir gruppaga kirib borish kerak bo'ladi. Endi savol tug'iladi. Guruh rahbari yozyapti. Men qaysi gruppadaman? Men qayerdan bilaman deb savol beryapti. Gruppaga savol beryapti. Rahmat shu savollar uchun. Sizlarga oldindan gruppalar mana yuqori qismida tashlandi. Har birlaringiz uchun alohidadan gruppa shakllantirildi. Har birlaringizning gruppalaringizni yozib, bizlar mana bu shaklda gruppaga tashladik. Bu guruh rahbarlarining birinchi gruppasi. Bu guruh rahbarlarining ikkinchi gruppasi. Bu guruh rahbarlarining uchinchi gruppasi. Bu guruh rahbarlarining to'rtinchi gruppasi. Bu guruh rahbarlarining beshinchi gruppasi. Bu oltinchi gruppa. Bunisi 7, 8, 9, 10. 10 ta gruppani alohida olindi va gruppalar soni qo'yildi. Sizga ko'rsatilgan guruh rahbarlari 10 tasiga familiyangiz bo'lsagina 10 ta gruppaga alohida kirib boring. Agar sizning familiyangiz ro'yxatda bo'lmasa, siz guruhlarga 10 taga kirmang. Sababi
fevral ayda sizning familiyangiz bo'lmasa, bu ro'yxatda yo'qsiz. Balki martda, balki aprelda, balki fevral, martda, aprelda, mayda, iyunda, sentyabrda, oktyabrda yoki noyabrda bo'lishi mumkin. Shu uchun sizlardan iltimos qilamizki, familiyam yo'q ekan, guruh rahbariman, lekin topolmayapman, men qaysi guruhga kirsam bo'ladi deganini boshqa hech qaysi guruhga kirmaysiz. Kimning familiyasi qayerda yozilgan bo'lsa, o'sha guruhga kiradi xolos. Boshqa hech kimga kirmaydi. Yana bir marta tushuntirayapman. Siz bu yerda bo'lmasangiz, boshqa oyda albatta malaka oshirishga jalb etilasiz. Guruh rahbarlari hammasi to'liq o'tiladi. Bironta guruh rahbari qolmaydi. Shuning uchun sabr bilan agar bugun qo'shilib mana shu ro'yxatda siz o'zingizni topolmayotgan bo'lsangiz, xijolat chekmang, keyingi oylarda siz albatta ishtirok etasiz. Yana shunday savollar bo'ldiki, guruh rahbarlari bilan ishlash jarayonida bizlarda 5 ta familiya bor, lekin bitta familiya qolib ketgan deb yozyapti. Buni boshqarmaga aytib, dekanatga bizga yozsa, balki hikmatlarga buni hal qilib berar. Chunki bitta ta'lim muassasasida 6 ta guruh rahbar bo'lib, 5 tasi malaka oshirdi-yu, bittasi qolib ketadigan bo'lsa, boshqarma tomonidan bermagan bo'lsa, albatta bu noto'g'ri bo'ladi. Keyingi mart oyiga qo'shilar u odamimiz, yoki fevral may oyiga qo'shilar yoki aprel oyiga u familiya qo'shiladi. Shuning uchun xijolat chekmang. Bizda 5 ta bor, 4 tamiz kiribdi yoki bizda 5 ta bor, 2 tamiz kiribdi, 3 tamiz qani degan savollarga shu tariqa sizlarga javob beryapman. Qolgan oylarda o'sha malaka oshirmagan guruh rahbarlari qo'shiladi. Endi biz guruh rahbarlarini yozganimizda, sizlarga shu familiyalarni alohida shakllantirganimizda, har biringiz uchun elektron pochtangizga xat xabar borishini bir hafta davomida tushuntiryapman. Har bir guruh rahbari, har bir direktor, har bir direktor o'rinbosarlari, har bir tadbirkorlik fani o'qituvchilariga sizlarning juda ham muhim elektron pochtalaringiz. Elektron pochtangiz bo'lmasa, sizlarga guruhimizga, ya'ni Google Classroom'ga qo'sha olmaymiz. Siz jarayonga kirib kelishingiz mumkin, ya'ni Telegram'da bo'lishingiz mumkin. Qaysi Telegram'da? Boyagi birinchi guruhga guruh rahbari, ikkinchi guruhga guruh rahbari yoki direktorlar guruhida yoki moliyada bo'lishingiz mumkin. Lekin Classroom'da sizni qo'sha olmaymiz. Classroom'da qo'shishimiz uchun elektron pochtangiz to'g'ri yozilgan bo'lishi kerak. Bir hafta davomida elektron pochta faqat gmail.com'dan bo'lsin deb sizlarga o'rgatdik. gmail.com. Savol bergan yozgan menda uz bor, menda ru bor, bkru bor, mailru bor. Yo'q. gmail.com'dan tashqarisi bo'lmaydi. Shuning uchun sizlardan iltimos qilamizki, har birlaringizda gmail.com bo'lishi kerak. gmail.com deb o'rgataman, beraman. Hozir guruh rahbarlari uchun dars jadvalini gruppaga tashlab qo'yaman. Hozir ishlab berganimiz yo'q, lekin shundaysiga tashlab qo'yaman sizlar uchun. Faqat bu guruh rahbarlari uchun. Guruh rahbarlar jadvalini ochdim, ko'rsatdim. Qaysi gruppa uchun qachon dars bo'lishini hozir sizlarga ko'rsataman. Zagruzka bo'lyapti. Zagruzka. Guruh rahbarlarining dars jadvalini hozir sizlarga ko'rsataman. 2 ta guruh rahbarimiz bor, 1dan 5-gacha va 6dan 10-gacha guruh rahbarlarimiz bor. Birinchi guruh rahbarlarimiz birinchisi bu. Birinchisi boshlanadi. Mana ekranda ko'rib turibsiz. Soat 14:00 dan 15:20 gacha dushanba kuni 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi va 5-chi gruppalarda hammasida bir vaqtda dars boshlanadi. Zoomda boshlanadi. Yozilgan 1-chi va 2-chi fevral kunlari Zoomda dars bo'ladi. Bu Zoomda dars bo'ladi degani xuddi men dars o'tayotgandek Zoomda ko'rib borasiz. 3-chi, 4-chi, 5-chi, 6-chi modullaringiz esa bu platformada bo'ladi. Platformada o'sha Google Classroom'da bo'ladi. Shuning uchun sizlar uchun Google Classroom juda ham muhim. 6 masalan 12 soatlik modul bo'ladigan bo'lsa, 12 soat modulning
4 soat, yani birinci ve ikinci gün Zoom'da buladı. Qolgan derslerimizin hammasi 8 soatimiz bu Google Classroom'da buladı. Google Classroom'da ham soat 2:00'dan kirasiz. Yani siz işinizden, ders berishingizdan ajralmagan holda bunda har kuni 1 soat 20 minutdan malakangizni oshirib borasiz. Har kuni Zoom bo'ladi degani emas ekan. Faqat 1 va 2 fevral kunlari Zoomda ders o'tiladi soat 2da. Qolgan chorshanba, payshanba, juma, shanba kuni Zoomni qachon tashlaysiz? Kodini topolmayapmiz deb gruppaga yozib o'tirmang. Sababi siz to'g'ridan-to'g'ri Google Classroom'ga kirib borasiz. Google Classroom'ga kirib borsangiz, u yerda ustoz sizni kutib turadi. Kecha hozir yana bir marta ko'rsataman. Kecha ham ko'rsatdim Google Classroom'da dars jarayonini o'tish prosesini sizlarga ko'rsatib beraman. Bir haftadan beri ko'rsatyapman. Sizlarga yana bir marta qaytarish bo'ladi, kimda-kim birinchi marta kiritgan bo'lsa. Xo'p, 12 soatlik modulda o'tadigan bo'lsak, 4 soatni ko'rganingizdek Zoom'da bo'ldi. 4 soat Zoom'da bo'ldi. Qolganlar hammasi platformada amaliy mashg'ulot sifatida o'tdi. Keyingisi 7-chi va 8-chi modullarimiz yana Zoom'da boshlanadi. Yangi modul boshlandi. 7-8 Zoom'da bo'ladi. O'shaning 9-i, 10-i, 11-i demak, bu Google Classroom'da bo'ladi. Keyin 3-chi modulimiz, 12-13-imiz, 13-chi modulimiz sana bilan yozilgan bu Zoom'da bo'ladi. Nazariy dars 3-ta Zoom'da bo'lar ekan. 12, 13, 14 Zoom'da bo'ladi. 15-chi 15, 16, 17, 18-chi darslarimiz esa, modullarimiz esa Google Classroom'da bo'ladi. Bu gruppalar uchun har biri uchun alohidadan sinfxona ochilgan. Har birlaringiz uchun alohida Zoom bo'ladi. Bu yerda 5-ta gruppa bo'lgan bilan 5-ta gruppa alohidadan ishlanadi. Shu bugunning o'zida har birlaringiz o'zlaringizning gruppalaringizni topib olingizlar. Birinchi gruppada kim, ikkinchi gruppada kim, uchinchi gruppada kim ro'yxatni men sizlarga tashlab berdim. O'sha ro'yxat bo'yicha sizlar guruh rahbarlari o'zlaringizning platformalaringizga kirib boringizlar. Telegram gruppaga, Google Classroom'ga bir-birlaringizdan chalkashib ketmangizlar. Sababi bu yerda jarayonda ko'p 279 nafar fevral oyida tinglovchilarimiz bitta guruh rahbarlarining o'zi malaka oshiradi. Shu uchun sizlardan iltimos qilamizki, 5 ta gruppa boshlaydi 1 fevraldan, 2 yarim yillik, ya'ni 15 fevraldan 6-chi, 7-chi, 8-chi, 9-chi, 10-chi guruhlar boshlaydi. Har birlaringizning administratorlaringiz alohida yozilgan. Masalan, 6-chi gruppaning administratori Zoom'da va platformadagi administrator Shahboz Qo'chqorov. 7-chi gruppaniki Shahboz Akbaraliyev. 8-chi gruppaniki Azamat Mamadiyev. 9-chi gruppaniki Nomoz Chorshanbiyev. 10-chi gruppaniki Elbek Jo'rayev. Demak, bu sizlar uchun bevosita o'sha Zoom'da va Google Classroom'da sizlarga administratorlik qiladigan administratorlarimiz hisoblanadi. Men bir hafta davomida sizlarga shularni o'rgatib bordim, ko'rsatib bordim. Sizlar endi dushanbadan boshlab, 1 fevraldan boshlab alohida admin va alohida ustozlar bilan dars jarayonini o'tib borasizlar. Dars jarayonida qatnashasizlar. Hozir 2 masalani yopdim. Shu yerda guruh rahbarlarida qayerda nima tushunarsiz bo'lsa, mikrofonni yoqib, savollarga savol berishlaringiz mumkin. Marhamat. Kimdan nima tushunarsiz bo'ldi? Menda bitta tushunarsiz savol bor edi. Hozir bizning Gmail va smile.ru degan pochtamiz ishlamaydimi bunday xizmatlar uchun? Yo'q. Men bir hafta davomidan beri sizlarga o'rgatyapman. Qobiljon Yo'ldoshmisiz ismingiz? Qobiljon Yo'ldosh, Beshariq tumani. Yo'q, men tushundim. Faqat menda rezervni pochta borki, elektron pochta. Men sizlarga bir hafta davomida o'rgatdim, har kuni tushuntirdim. Google Classroom Gmail bilan bevosita moslashgan. Bular hammasi bitta tizimdan. Shu uchun har birlaringiz uchun gmail.com dan elektron pochta ochingizlar deb aytdim. Elektron pochtamiz bor Gmail'dan ham.
Hozir zarurat bo'lsa yana bir marta o'rgataman. Yo'q, bunga kerak emas desangiz o'rgatmayman. Yo'q, inaqa Gmail'dan pochtamiz bor, xavotir olmang. Gmail'dan pochtangiz bo'lsa ismi familiyangizga ochilsin. Qobiljon Yo'ldashev bo'lsangiz Qobiljon Yo'ldashev gmail.com bo'lish kerak. Albatta Qobiljon Yo'ldashev o'rniga Qobiljon 78123 gmail.com degan narsa bo'lmaydi. Har birlaringiz ism familiyalaringizga ochilsin. Bu hammaga tushunarli, hammaga tushuntirib beryapman. Tushunarli, tushunarli, rahmat. Rahmat katta. Yana keyingi savol marhamat. Mikrofoningizni o'chiring Qobiljon aka. Google Classroom qanday platforma u? Yaxshi. Google, siz birinchi marta bugun ishtirok etyapsiz shekilli. Ha, albatta bugun birinchi marta. Siz qaysi toifadagi tinglovchisiz? Direktor, direktor o'rinbosari, tadbirkorlik fani o'qituvchisi, moliya guruh rahbari. Qaysi guruh rahbari? Guruh rahbari qaysi viloyat? Samarqand viloyati, Ishxon tomon. Sizga bugun yetkazishdimi? Yo'q, bugun yetkazishmadi. Bugun platformani yuklab oldim, shu sabab. Tushunarli. Bir hafta davomida bizlar bu platformani o'rgatdik. Mayli, sizlar uchun yana bir marta o'rgataman. Hikmatli aka, rozimisiz? Shunaqa domlalarimiz agar bo'ladigan bo'lsa, balkim qolgan biladiganlarni savoli bo'lmasa, o'zlarini ishlari bilan shug'ullanar, chunki o'shanda kundan muammosi bo'lmaydigan, men to'liq o'zim kira olamansa. Lekin mana bu domlaga o'xshaganlar, savollar bo'lganlar qolsin auditoriyaga, ularga shunday ularni vaqtini olmasligimiz uchun. Juda yaxshi bo'ldi, hurmatlarga rahmat. Yaxshi, demak, hozir hamma jarayonni tushuntiramanda. Keyin Classroom'da o'rgataman, Classroom'da ishlashni o'rgataman, Telegram'da kirishni o'rgataman. O'sha o'rganishda kimga kerak bo'lsa, o'shalar qoladi. Qolganlar, demak, bemalol o'z ishlari bilan shug'ullansa bo'ladi. Aytamiz, mana endi biz o'rgatuvchi darsimiz, kim biladigan bo'lsa, ularga javob beramiz deb aytamiz. Ungacha hozir umumiy shaklda hammaga tanishtiruv ishlari bo'ladi hozir ungacha. Xo'p, yana savollaringiz bo'lsa, marhamat. Dadaxon aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Akbar Gapparman, texnikum direktoriman. Bitta iltimos bor edi, mana bu ma'lumotlarni Telegram kanallarga tashlayotgan vaqtda 5-6 ta kanal alohida guruhga qildingiz-ku? Qildik-a. Mana o'sha Malaka degan guruhda fevral Malakaning ichida ma'lumot juda ko'payib ketyapti. Olib ajratib o'qish muammo bo'lib qolyapti. Direktorlarnikiga ham o'sha topshiriqlarni alohida qilib topshirsangiz, biz ajratib o'qishimizga qulayroq bo'lar edi. Rahmat Akbar aka, bugundan boshlab guruhpa tashkil etildi. Siz aytgandek har biri alohidadan o'qiydi. Shuning uchun bugun umumiy oxirgi yig'ilishimiz bo'lgani uchun boshqa u yerga ma'lumotlar tashlanmaydi degan ma'noda yig'dik hammani. Hamma o'zining guruhpasiga kirib boradi, hamma ma'lumot o'sha yerda bo'ladi. Keyin ma'lumotni qayerdan olaman degan savolga javob berish uchun bugun hammani yig'qamiz aka. Rahmat aka. Bundan tashqari Dadaxon, mana o'sha guruhlar alohida bo'lgandan keyin dushanba, seshanba, chorshanba kunlari sizlardan 3 ta hujjat so'raladi. Birinchisi pasportlaringiz kopiyasi, ikkinchisi diplom kopiyasi va spravka obyektivkalaringiz bor. Har bitta xodimniki. O'shani har kim o'zini guruhpasiga tashlaydi. Hozir u guruhni otib tashlaysiz, bir xil tashlagan, men uni qaraganim ham yo'q, chunki juda ko'payib ketdi, 479 ta odam. 411 ta odam kechirasizlar. Shuning uchun direktorlar o'zi 24 ta bo'ladigan bo'lsa, o'zini guruhpasiga tashlaydi men so'ragan hujjatlarni. Bu dushanba, seshanba kuni yana qo'shimcha sizni Telegram guruhingizga tashlayveramiz, o'sha bo'yicha muloqot o'rnatamiz sizlar bilan. Aloqada o'tiramiz. Rahmat. Rahmat. Dadaxon aka? Dadaxon aka. Gapiring, eshityapmiz. Tinglovchilar har hammasi o'zlari Gmail.com'dan ochgan elektron pochta. Agar shularni ham o'zini o'sha guruhpasiga tashlasa bizlar ham qo'shishimiz oson bo'lardi. Mana obshi qozonga emas, umumiy har qaysi guruhlar uchun, masalan, birinchi guruh tinglovchilar birinchi guruhga tashlasa demak, administratorimiz Shahboz Qo'chqorov hozir murojaat etyaptiki,
har birlaringiz o'sha yozgan ma'lumotlaringizni iltimos qilyaptiki, direktorlar bo'lsa direktorlar gruppasiga, tadbirkorlik bo'lsa tadbirkorlik gruppasiga yana bir bor tashlasalaringiz, biz administratorlar sizlarni Google Classroom'ga qo'shishimiz oson bo'ladi deb aytayapti. Demak, hozir bizni jarayonda kuzatayotgan hamma tinglovchilar direktorlar, direktorlar gruppasiga, tadbirkorlik fani o'qituvchilari, tadbirkorlik fani o'qituvchilariga, moliya iqtisodiyot, moliya iqtisodiyotga, ishlab chiqarish ta'lim bo'yicha direktor o'rinbosarlari, ishlab chiqarish ta'lim bo'yicha direktor o'rinbosarlariga, guruh rahbarlari hammasi o'zining guruhlariga yana bir bora 5 ta ma'lumot yozgan edik, istasalaringiz ism, familiya, lavozim, telefon raqam va elektron pochtamiz bor edi. O'shalarni yana bir marta yoki jo'natib yuboring yoki qaytadan yozsangiz, hozir sizlarni kuzatib borayotgan 5 ta adminimizga osonroq bo'ladi. Ya'ni ertaning yakshanba kuni ham o'tiradilarni sizlarni Google Classroom'ga qo'shib chiqadi va dushanba kuni sizlar elektron pochtangizga boradi. Ya'ni kim qo'shildi, kim qo'shilmadi. Dushanba kuni sizlarga ma'lumot yetkazamiz. 5 ta admin bugun, ertaga yana guruhlar bilan ishlaydi. Sababi kimdadir elektron pochtangiz noto'g'ri bo'lsa, sizga xabar bormaydi. Kimda-kim Google Classroom'ga qo'shila olmagan bo'lsa, bilingki, elektron pochtani noto'g'ri berganligingizni anglatadi. Shuning uchun hozir yana bir marta o'rgataman. O'sha qaysi ma'lumotlarni qanaqa shaklda Telegram'ga tashlashdim. Hozir guruh rahbarlaridaman men. Guruh rahbarlariga umumiy holatda yozishni o'rgatayapman. Bu hamma o'zining gruppasiga yozadi. Mana administratorlar iltimos qilyaptiki, biz ma'lumotlarni ertaroq topaylik va gruppalarga shakllantiraylik. Shular shuning uchun iltimos qilyapti. Shu ma'lumotni o'zining gruppasiga yana bir marta yozsin. Ya'ni yozish ko'nikmaganingiz yana yaxshiroq shakllanadi, deyapti. Men hozir umumiy gruppaga yozyapman. Nimalar yozish kerakligini ko'ringizlar. Birinchisi ism, familiya mana. Men o'zimkini yozaman, sizlar o'zlaringizni yozasizlar. Shumrodov Dadaxon Raimovich. Endi yozib bo'lganlaringizdan so'ng Shift Enter tugmasini bosamiz. Shift Enter tugmasini bosangiz, birta yo'q, pastga qatorga tushadi. 2 nuqta qo'yamiz. Ishlayotgan ta'lim muassasasi nomini yozamiz. Ishtixon, misol tariqasida tuman, birinchi son. Kasb hunar maktabi, misol tariqasida hunar maktabi. Shift enterni bosaman, 3 nuqta qo'yaman. Lavozimimiz misol tariqasi guruh rahbar. Endi yoki direktor yoki moliyaviy iqtisodiyot yoki ishlab chiqarish ta'lim ustasi, ishlab chiqarish ta'lim bo'yicha direktor o'rinbosari, guruh rahbari. Xo'p, yana endi yozib bo'lganimga shift enterni bosaman, 4 nuqtani bosaman, telefon raqamni yozaman. Bu Telegramdagi bor raqam bo'ladi. Telegramga qo'shilgan raqamingiz bo'ladi. Va 5-inchisi elektron pochta bo'ladi. Elektron pochta lotinchada, kichik harflarda yoziladi. Masalan, Dadaxon Xushmurodov. Kichikcha misol tariqasida yozyapman. Yana hamma misol tariqasida yozgandek misol tariqasida yozmangizlar. Elektron pochtangiz haqiqatdan da shu nomda ochilgan bo'lsa, o'shani yozamiz. Mana ekraningizning Bakiyeva arzi ham noto'g'ri yozib yubordi. Chunki shift enterni bosishning o'rniga enterni bosib yubordi, birdaniga ma'lumotlar chiqib ketdi. Men endi sizlar uchun alohida mana har bir yozgandan keyin enterni bosmayapman. Shiftni ushlab turibman bir barmog'im bilan, ikkinchi barmog'im bilan enter tugmasini bosyapman. Demak, enter tugmasini bosdim, uni yozib, ma'lumotlarni yozdim. Xo'p. Jobbor Sirojov, bizlar aytdikki, bu yerga umumiy qozonga yozmangizlar. Endi sizlar har birlaringiz o'zlaringiz gruppalaringizga yozingizlar, guruh rahbarlar. 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi va hokazo. Bu yerda ro'yxat shakllantirdik, familiyani ko'rsatdik, kechib keladiganlar. Har birlaringiz o'zlaringizning gruppalaringizga yozishlaringiz. Bizda ko'rinmayapti-da, Dadaxon aka, bizda ko'rinmayapti. Nima ko'rinmayapti? Telegramda 2-chi gruppa ko'rinmadi, shuning uchun chiqdi. 2-chi gruppa degan gruppa ochildimi Telegramda? Demak, hozir so'raymiz. Men ro'yxatda 2-chi gruppada ekanman, 2-chi gruppa ko'rinmadi-da menda. Sizda mana bu ekraningizda nimani ko'ryapsiz? Mana qarang, mana.
o'qing. Nimalar yozdi? 2-guruh rahbarlari. Meni ko'rmadi lekin menda. Ha, demak 2 tushib qopti sizga borgancha bo'lmasa. Bu yerda raqamlar ketma-ket ketyapti mana. 1-guruh rahbari, 2-guruh rahbari, 3-chi, 4-chi, 5-chi, 6-chi, 7-chi, 8-chi, 9-chi, 10-chi. Bugun soat 10:34 da mana tashlaganmiz sizlar uchun. Bu yerda familiyalarni qayerdan men bilaman degan savolga boya ham tushuntirdim. Buni yuqorisida ro'yxat tashlab berdim. Ro'yxatimiz bor. Mana bu ro'yxat bor. Yana bir marta aytilgan so'zlarni qaytarayapman. Bu yerda 1-guruh, 2-guruh, 3-guruh va hokazo bu yerda alohida ro'yxatimiz bu yerda 10 guruhga shakllangan. Hammaga tushunarlimi? Mana shu 5 ro'yxatni, 5 ma'lumotni shu tariqada hamma o'zining guruhpasiga yozadi. Sababi adminlarimizga oson bo'ladi. Ya'ni sizlar bilan ishlash, sizlarga ma'lumot yetkazish, elektron pochtalaringizni yuborish juda ham ular uchun qulay bo'ladi. Xo'p, 2 guruhpani ko'ramiz. Fevraldagi nima gap? Fevralda fevral malaka. Bu yerda yana 15 kishi yozibdi. Nima yozibdi? 5 15 kishi. Bu yerdan chiqib ketamiz. Mail.ru menga bunaqa qilib tashlamangizlar. Rozi Busharapov, Rozi Busharapova. Siz shu so'zlarni yozib jo'natingda, guruhingizga yozib jo'nating. Qaysi guruhda bo'lsangiz. Bu rasm holatda menga yozish shart emas. Bizlar mana shunga elektron pochtangizga yuboramiz xat-xabarlarni. Bu yerda yozgan shaklda yuboring. Mana yozyapti: "Assalomu alaykum admin, iltimos dars jadvalini tiniq ko'rinadigan qilib rasmga olib tashlang." Tiniq shaklda dars jadvalini tashlab berdik. Hozir yana bir marta tiniq shaklda tashlab beramiz. Dars jadvallarida mana bu dars jadvalini hozir tiniq shaklda yana bir marta tashlab beramiz. Muammosi bu. Telegram kanali. Ha, buni alohida tashlab beramiz sizlar uchun. Rahmat. Ha, muammosi yo'q. Bu hozir darsimiz tugaganda men o'rgatib bo'lgandan keyin tiniq shaklda tashlaymiz. Tiniq shaklda tush uchun Excelda ochasizlar. Rasm holatda bo'lmaydi. Excelda bor, Exceldan alohida ko'rib olasizlar. Bu yerda hajm katta bo'lgani uchun xira bo'lgan, uni to'g'ri tushunasiz degan umiddaman. Yaxshi, yana nima savollar kelibdi? Boshqa savollar bu yerda yo'q, alohida tashlab bering. Har bir guruhga alohida dars jadval tashlaymiz, muammosi yo'q. Direktorlarga alohida, ishlab chiqarishga alohida, moliyaga alohida, tadbirkorlik fanlari uchun alohida o'zlaringiz guruhlaringizga tashlanadi. Umumiy emas, alohida tashlab beramiz. Muammosi yo'q, ko'rinadigan holatda. Dars jadvalini Telegram'dan yuboring deb. Dars jadvalini tashladim, ko'rsatdim hozir. Ko'rmayapti, ko'rinadigan shaklda tashlaymiz. Xo'p, yana qanday savol keldi bu yerda? Boshqa savollar yo'q ekan malaka oshirishda. Endi direktorlar guruhiga kirib ko'ringlar qani, direktorlarda nima gap? Xo'p, direktorlar. Direktorlar guruhi ochilgan bo'lish kerak. 2021 kodi bor. 2021 Y nuqta. 2000 Y nuqta. Yanvar, fevral. Direktorlarimiz bu yerdan chiqmadi. Bu yoqdan ko'ramiz. Shu yerda bor edi. Yo, bor direktorlar guruhi tashladigan uchun. Bo'ldi mana. Xo'p, direktorlar guruhi mana ma'lum rahmat yozayotganlar uchun. Mana yozdi Muhiddinov Sirojiddin akaga katta rahmat, yozyapti ma'lumotni. Xo'p, Talat aka, Namangan sanoat, biz iltimos qildikki, elektron pochtangiz bo'lmasa bo'lmaydi deb. Telefon raqamimiz uchun katta rahmat. Yozgan ma'lumotingiz uchun katta rahmat. Lekin sizlarga tushuntirib beryapsizki, elektron pochtangiz bo'lmasa bo'lmaydi, sizlar bilan ishlay olmaymiz. Namangan viloyati Mingbuloq yengil sanoat texnikumidan Begzod Zayniyev, sizga ham xuddi shu. Agar sizda elektron pochta bo'lmasa bo'lmaydi. Qosimova Malohatxon, direktor opamiz katta rahmat. Qosimova MK deb yozgan, mayli, hech bo'lmasa topsak bo'ladi. Xo'p, Andijon mashina sozlik texnikum direktori. Ha, boyagi uzilib qolgan shekilda. Xo'p, keyingisi Gabbarov Akbar. Malades, katta rahmat. Ma'lumotlar to'liq va juda chiroyli, faqat ma'lumotlar to'g'ri kelgan bo'lsa bo'ldi.
Muydinov Surojiddin, katta rahmat, ma'lumotlar to'g'ri. Matyagov Muzaffar, ma'lumotlar katta rahmat, to'g'ri. Xo'p, Buvaydadan yozyapman. Men Buvayda pedagog kollej direktoriman, Turg'un va Barnoxonman. Men o'z ustimda ishlash bilimini oshirish uchun shu kursni o'qisam bo'ladimi deb bu yozyapti. Hikmatilla aka nima deysiz? Telegramga yozibdi. Hikmatilla aka aloqadamisiz? Sherdaman. Nima Buvaydadan yozibdi? Nima demoqchilar? Darsga qatnashmayman deyaptilarmi? Yo'q, bu opamiz ro'yxatda yo'qlar, lekin men shunga qiziqib o'zim ma'lumot o'rgansam bo'ladimi deb yozibdi Buvaydadan. Erkin tinglovchi bo'lasiz, sertifikat berilmaydi lekin. Demak, Barnoxon opa, mana dekanimiz sizga ruxsat berdi, siz erkin tinglovchi bo'lib malakangizni oshirishingiz mumkin, lekin oxirida malaka oshirish bo'yicha anaqa bo'lmaydi, sertifikat berilmaydi. Agar sizga ma'qul kelsa, marhamat. Xo'p, Qidir Jurbekovga katta rahmat. Qolganlarga mana yozganlar shu hozircha direktorlar juda kam. Xo'p, direktorlarimiz yozdi. Qulimov Odilbekka katta rahmat. Ma'lumotingiz to'g'ri bo'lsa bo'ldi. Xo'p, hozir jarayonda bir marta keyingi etapni tushuntirdim, ko'rsatdim. Shu joyda savollaringiz bo'lsa marhamat, savollaringizni beringizlar, keyingi etapga o'tamiz. Vazirxon aka, menda savol bor, Akbarga apartman yana. Nima bu berayotgan ma'lumotlaringiz bir haftadan beri qayta-qayta takrorlayapsiz, hammasi menga tushunarli bo'lgan, chiqib ketaversak bo'ladimi tushungan? Albatta, kimga ma'lumotlar to'g'ri bo'lib dushanbada muammo bo'lmayman desa tark etsangiz bo'ladi. Bu faqat hali endi kirib keladiganlar uchun yana bir qaytarlayapsiz oxirgi marta. Chunki bir haftadan beri qaytarilayotgan narsalarda bo'lib chiqib ketaversak bo'ladimi? Bo'ladi, Akbar aka, kim boya dekanimiz ham aytdiki, bu ma'lumotlarni biladigan bo'lsa, platformada ishlagan bo'lsa, o'rgangan bo'lsa muammosi yo'q. Bemalol chiqsa bo'ladi. Rahmat. Dada. Labay opajon. Dada qanaqa? Labay opajon. Men Nukus tumanining kasb o'rganish bilan tadbirkorlik fani o'qituvchisiman. Qaysi guruhga kirdim bilasizmi? Siz tadbirkorlik fani o'qituvchi bo'lsangiz, guruhga kirdingizmi? Qanaqa kirishlar? Men hozir bir soatdan beri shu haqda gapiribman-ku. Siz shu yerdamidingiz yo endi kirib ketdingizmi? Bizna. Nechuk qilasan desam. Siz endi kirib keldingizmi? Siz ekranda barman, barman. Bormisiz shu grupada? Barman, barman. Ha, bor bo'lsangiz, yuqoriroqqa chiqasiz, ma'lumotlarni ko'rasiz. Yuqoriga chiqsangiz, mana boya ham o'rgatdim. Mana bu yerda bugun 9:48 da tashladik. Soat 9:48 ga yuqoriga chiqing. Mana bu yerda tadbirkorlik fani o'qituvchilari uchun deb yozgan mana bu yerga. Siz shuni bosa olasizmi? Shuni bosa olasizmi? Yordamchilaringizga aytingizlar. Hurmatli tinglovchilar, mabodo siz hali ham ishlashni bilmaydigan bo'lsangiz, yordamchingizni yoningizga qo'yib olib, hozir shu guruhga a'zo bo'lingizlar. Qizingiz bordir, farzandingiz bordir, birga ishlayotganingiz bordir. Shu guruhga kirib, mana bu tadbirkorlik sirkasini bossangiz, kirib ketasiz o'shaning ichiga ma'lumotni. Fevral 2021 ga kiringlar. Malaka fevral 2021. Boshqa joydan izlayapti shekilli opa. Yo'q, shu yerda bormiz deyapti. Ha, guruhga bor. Borman deyapti. Shuni bossangiz opajon. Tushundim, rahmat. Kirdingizmi? A'zo bo'ldingizmi? Bizga javobini ayting. Shuni bossingizmi? Ha, a'zo bo'ldim. Ha, nima bo'ldi? Umarova Aziza. Umarova Aziza. Assalomu alaykum, zodaxonam. Patologni ko'rsatyapsiz bizga, tinchlikmi? Ha, bizga aloqa. Dadaxon aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi. Bizda aloqa yaxshi bo'lmagani uchun bitta telefondan kirishga harakat qilyapmiz. Umarova Aziza. Tadbirkorlik fani o'qituvchisi men Mamatqulova Rano, Abduxoliqov Nurbek. Uchalamiz bitta nimadan kirishga harakat qilyapmiz. Hamma gaplarni, mavzularni nima tinglayapmiz. Bizda aloqa yaxshi bo'lmagani uchun qatnashishga harakat qilyapmiz, lekin imkon bo'lmayapti-da.
Agar kimda kim aloqa yaxshi bo'lmasa, YouTube'da to'g'ri ko'rishingiz mumkin, chunki YouTube'da aloqa doimo yaxshi bo'ladi. Shu uchun o'tgan safar ham ko'pchilik aytdiki, Zoom'da kirganimizda ma'lumotlarni eshitmadik va YouTube'da to'g'ridan-to'g'ri ma'lumotni oldik dedi. Shu uchun agar siz ma'lumot bu yerda qiynalayotgan bo'lsangiz, YouTube'ga kirsangiz ham bo'ladi. Yo'qlamadan ham qolib ketdik-da bir ikki marta, shunga bir og'iz aytib qo'yaylik deb. Hozir tadbirkorlik guruhpasiga kirsangiz yo'qlama bo'ldi. O'sha yo'qlamadan o'tgan hisoblanasiz. Tadbirkorlikka guruhpasiga kirib, ma'lumotni yozing, muammosi yo'q. Yaxshi, xo'p, rahmat sog'ining. Rahmat sizga ham. Assalomu alaykum dadaxon aka. Assalomu alaykum. Denov tumanidan 3-kursant kasb-hunar maktabidan 16 fevraldan boshlanadi. Guruhga a'zo bo'ldim, ma'lumot tashladim, dars jadvalini oldim. 15 fevral kuni soat 10 da Zoom dars tashkilot qilinganicha biz o'z ishlarimiz bilan shug'ullanasak bo'laveradi endi. Xuddi shunday, mana Hikmatlar aka aytibdi. Hikmatlar aka, marhamat. Xuddi shunday. Siz o'zlashtirib olgan bo'lsangiz bo'ldi. Qolgan darslarimizga masalan nima deydi? Erkin bir qani shu modul nimaga o'rgatayotgan deb ixtiyoriy kirishingiz mumkin, ammo sizning darsingiz 15 fevralgacha bo'shsiz. O'zingiz ishingizni shug'ullanavering. Kattaroqdan dars qoldirmasligingiz kerak lekin. Tushunarli, katta rahmat. Hammaga yana bir marta aytamiz, classroomda sinflar oldindan ochilgan bo'ladi. Siz 16 fevralda o'qisangiz ham lekin 1-fevraldan klassrumdagi ma'lumot bilan tanishib tursangiz bo'ladi. O'zingiz ishingizni qilaverasiz, lekin 1-fevraldan hamma uchun hamma ma'lumotlar ochiq turadi. Shuni e'tiborga olingizlar. O'zingiz uchun albatta emas. Assalomu alaykum dadaxon aka. Assalomu alaykum. Farg'ona viloyat Toshloq texnik xizmat ko'rsatish texnikumi direktori G'ofur Muhiddinman. Siz aytgan hozir direktorlar guruhpasiga o'z aytganlarga 5 ta savollar bo'yicha javoblarni yozib jo'natdim. Yaxshi. Lekin bizga hali boya ko'rsatgan dars jadvallari endi tushsa kerak aka. Ha, guruhlarga darsimiz hozir tugagandan so'ng dars jadvalini tashlayman, chunki hozir jarayondaman, uni alohida-alohida ajratib chiqaman. Direktorlarni alohida qilamiz dars jadvalini, boyagi 4 taga ajratganimiz uchun vaqt ketadi. Shuning uchun sizlarga hozir xalaqit bermay dedim-da, darsga xalaqit bermay, darsdan so'ng tashlab qo'yaman hammaga. Rahmat aka, sog' bo'ling. Jadval ham keyin ro'yxat ham tashlanadi. Mabodoki olam biz hali sizlarni pasport kopiyalarsiz olganimiz yo'q. Qayerdadir kimnidir familiyasi ismida xatolik bo'lsa, shu guruhpaga kirib tuzatib tashlaysiz, biz ham tuzatib qo'yaveramiz. To pasportlarni olganimizcha biz faqat boshqarmalarni buyruqlari bo'yicha oldik. Mana kecha Nukusdan bir domlamizda familiyasi adashib qopti, aytdilar tuzatib qo'ydik. Shuning uchun o'sha guruhpada axborot almashaveramiz. Dars jadvali ham, ro'yxati ham, hammasini, xo'pmi? Demak, pasport, diplom hamda abituriyentlar ham shu guruhga tashlanadi, domla. Albatta. Ha, xuddi o'zining guruhiga tashlaydi. Xo'p, bo'ladi, rahmat. Arxiv qilib tashlaysizlar, iltimos, chunki alohida biz ko'ryapmiz, rasmga bitta holatdan pasportni tashlab yuboradi. Rasmga bitta holatdan abituriyent tashlaydi. Bitta o'qituvchidan 10 ta ma'lumot rasm holatda keladi. Abu dekanat ishlolmaydi bu turishda. Shuning uchun sizlardan iltimos qilamizki, abituriyentni Word shaklida yuborib, qolganini bitta papka arxivlab ism familiyangizdan yuborsangiz maqsadga muvofiq deb hisoblaymiz. Xo'p, endi asosiy darsimizga o'tsak, hamma narsa tushunarli bo'lsa, hozir akkaunt ochishni o'rgataman, kim birinchi marta bo'lsa, Google Classroom'da ishlashni o'rgataman, bu 2. Hamma kim biladigan bo'lsa, bizni bemalol tark etishi mumkin, yo'q, menga kerak desa, bizni kuzatishda davom eting. Hurmatlarga Dadaxon aka. Labay. Dadaxon aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Maxsusxon o'qituvchilariga alohida kanal ochilmaganmi? U maxsusxon deganingizda nimani tushunaylik, ayting. Hozir bizga ishlab chiqarish ta'lim ustalariga so'rayapti, keyin maxsusxonlar ham so'ragan. Shunga qaysi linaga qanday olinadi? Yo ular ham ishlab chiqarib qo'shilib o'qiydimi demoqchiman. Ular menimcha Volskis masalasida bo'lsa kerak-a ular, malaka oshirishi. Yoki boshqa masaladami? Domla, bitta narsani tushunish kerak. Bizda har oyda har xil toifa. Mana bu fevral oyida boya yuqorida aytdi Dadaxon 4 ta, demak, direktor, tadbirkor, mana 4 ta toifadagi domlalarimiz kelyapti. Shu har oyda qaysi lavozimdagi odamlar malaka oshirishga jalb etilgan bo'lsa, o'sha toifa bo'yicha guruhlar bo'ladi.
Agar bundan tashqari gruppalarni men Dadaxon aytgan edi o'tgan darslarda agar word skills bo'yicha qiziqadigan bo'lsa, yangi prof ta'limga yoki boshqa kanal bo'lsa, ular ochiq a'zo bo'lib kirish mumkin, lekin ular malaka oshirish guruhlari emas ular. Ularga qo'shimcha ma'lumot beriladigan narsa. Va guruh malaka oshirish bo'yicha faqat kimlar jalb etilgan bo'lsa, qaysi toifalar? Direktor, ishlab chiqarish bo'yicha direktor o'rinbosari, moliya hisob bo'yicha direktor o'rinbosari, tadbirkorlik va guruh rahbarlari shu fevral oyiga jalb etilgan. Demak qarang, boshqa institutlardagilar o'zlari institut alohida kelgan. Masalan, Islom Karimov nomidagi texnika universitetdan chiqarayotgan ular o'zlari olinadi. Ha, ular o'zlari boradi. Maxsus fan o'qituvchilari, ishlab chiqarish ta'lim ustalari o'zlari buyurilgan institutga boradi. Profilli institutga boradi. Ular yozilgan bo'lish kerak sizga ular. Qayerga boradi? Tushunarli. Faqat rahbar xodimlar bizaga. Tushunarli, rahmat. Demak, hurmatli kasb-hunar maktabidan yoki texnikumlardan yoki kollejlardan ishtirok etayotgan xodimlar, tinglovchilar, bizda alohida guruhimiz bor, WorldSkills'ga tayyorgarlik. Bu yerda WorldSkills'ga jarayonda amalga oshirish kerak bo'ladigan hamma ma'lumotlarimiz shu yerda bazasi shakllangan. Mana shu yerda bor hamma ma'lumot. Bundan tashqari, hozir bir minut. Hurmatli tinglovchilar, Dadaxon hozir ma'lumcha rahbariga so'rab qoldi shekilli telefonda. Agulanginga qadar men yana qaytaraman. Mana hozir guruhimizda odam kamaydi 68 ta qoldi 100 tadan. Demak, men tushundimki, demak, to'liq o'zlashtirilgan tinglovchilarimiz, domlalarimiz chiqib ketyapti. Agar siz to'liq o'zlashtirgan bo'lsangiz, dushanba kuni muammo bo'lmaydi. Men shu malaka oshirishga hech qanaqa masofadan bog'lanishda hamma narsani o'zlashtirib oldim deydigan bo'lsangiz, sizlar ishlaringiz qilaverishingiz mumkin, ammo lekin oxirgacha o'rganib olmagan odamlar auditoriyada qoladi. To Dadaxon bo'ldi, endi konferensiyamiz yopiq demaguncha shu auditoriyada o'tiring, nima qiziq savolingiz bo'lsa, albatta bering, tortinmang, o'rganib oling vaqtida. Keyin gaplarda qiynalib qolasiz. Bunaqa darslar bo'lmaydi keyin. Asosiy darslarga o'tib ketamiz keyin. Men tushunmadim, kira olmadim, chiqa olmadim degan gaplar bo'lmaydi keyin. Hayır, kuş birin karnı karışıyor. Dada Khan'a ki? Allah. Allah. Selamun Aleyküm. Dada Khan'a ki hazır çıkardı, hazır rahmet çakırıp kaptı, hazır kiradı. Ne mesela ki? Assalomu alaykum. Mana bu guruh rahbari bor-da bizdan, Vobkin tuman 2-sinf kasb-hunar maktabidan. Xo'p. O'sha kishi tushunmayaptilar bir nima guruh rahbari degan Telegram kanalda a'zo qilib berdim. O'shanga obyektivga, keyin diplom kopiya, pasport kopiya o'shalarni yuborish kerak, zip fayl qilib. Ha, tashlash kerak, ha. Ha, keyin ish. Agar men qaray unga tashlamaydigan bo'lsa, men nomini yozib oling, men Telegramga ham tashlaveradi. 97lik 775 97lik 775 Ha? 4840. Bizniki hammasi markazlashganda undanmi, bundanmi hammasini olib tartibga solamiz-da o'zi. Agar undan ketmasa-da, shu bo'lsa, bu Telegramga tashlasin, farqi yo'q.
Hop, endi tashaymiz. Hozir men Zoom'ga endi olib keliladi o'qituvchimiz. O'shanga endi Zoom'ga nima qilib, uncha yaxshi tushunmadim, tushuntirib bergin deyaptilar-da. Maytni Zoom'ga olib kirganim yo'q. Aksar agar hujjat tashlashdi, ana qilmasa, rasmga oladi-da, mana hozir Telegram raqamimni berdim, bemalol tashlaveradi. Yo'q, hujjat tashayman, zipni rar-far qilib tashadim. Keyin o'qish qachondan boshlanadi? O'qish agarchi birinchi, ikkinchi, nechinchi guruh, guruhlar necha? Guruh rahbar, endi bilmaylar guruhlarni. Guruh rahbarni ro'yxat tashlangan. Ro'yxat qaranglar, ro'yxat tashlangan-ku. Ro'yxatni qaranglar, agar 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi guruh bo'ladigan bo'lsa, 1 fevraldan boshlanadi. Agar 6-chi, 7-chi, 8-chi, 9-chi, 10-chi guruh bo'ladigan bo'lsa, 15 fevraldan boshlanadi. Guruhga tashlangan-a? Ha, guruhga ro'yxat tashlangan. Guruh rahbari degan, guruh rahbari degan guruhda? Ha, ha, guruhga tashlangan. Ro'yxat ham tashlangan, rasmiyatni ham tashlangan. Hozir siz fevral malaka oshirish 21 bor-ku fevral guruh. O'sha silkasini ham bir tashab qo'ysangizlar, bir ulab beraylik. Ekranni ko'ryapsizmi aka? Ekranga qarang, ekranda nima ko'ryapsiz? Siz birinchi marta kirdingizmi? Bir soatdan beri shu haqda gaplashyapmiz. Ekranga qarang, nimani ko'ryapsiz? Yo'q, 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 yo'q. Uzr. Assalomu alaykum. Ekranni qarang, nimani ko'ryapsiz? Ekranda hech narsa yo'qmi? Ekranda hech narsa yo'q. Ekranda hech narsa yo'qmi? A, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Endi ha. Bo'ldi. Ko'rdim ekranda. Nimani ko'ryapsiz? Ayting. Guruh rahbari fevral 2021. Shunga kira olasizmi? Bunga ulab berdim. Mana o'qituvchimiz Vokin tumanidan o'zi kirib ko'rdi. O'qituvchingiz ulagan bo'lsangiz, endi ichini qaraymiz. Ichini mana ichiga kirasiz. Vokin. Ichida mana ma'lumotni o'qidingizmi, yo'qmi mana ichkarida? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Tushunarli. Xo'p, mana shuni biz boyadan beri aytyapmiz, siz jarayonga hozir kirib keldingizmi? Yo'q, yo'q, o'qituvchim kirib o'tiribdilar, tushunmayaptilar, o'shanga menga ketirdilar, o'sha guruhga menga zip fayl qilib tashab bergan shu guruhga tashlash kerak ekan debdilar. O'shanga so'rayapman, nima qilish kerak, nima qo'yish kerak, lekin men bu nimada yo'qman. Yana yuqoriroq chiqasiz, yana yuqoriroq chiqasiz, yuqoriga chiqasiz. Bu yerda ro'yxat bor mana. Yana yuqoriga chiqasiz. Mana bu ro'yxatni ko'rdingizmi mana? Ko'rdim. Bo'ldi. O'sha yerdan familiyasini topasizdagi qaysi guruhpa bo'lsa, yozib qo'yibdi. Guruh 1 malaka oshirish boshlanishi yozib qo'yibdi. Ko'rdingiz-a? Bo'ldi, bo'ldi. Tushunarli. Shunga tanlab kirib ketaverasiz. Bo'ldi, bo'ldi. O'qituvchingizni shunga yo'naltiring. Bo'ldi, bo'ldi. Tushunarli. Savollar bormi? Yo'q, yo'q. Rahmat kattakon. Rahmat. Qolganlarga ham xuddi shunday. Agar sizdan muammo bo'ladigan bo'lsa, akaga o'xshab hozir so'rangizlar, iltimos. Biz sizga bir emas 50 marta tushuntirishga ham rozimiz. Eng muhimi siz darsda qatnashing. Siz hozir yo'q, men uyalib, o'zingiz so'ramay qiynalmang iltimos. So'rang, mikrofonni yoqing. Dadaxon aka, mana shunday muammo bo'lyapti. Yana bir marta shuni tushuntiring deng, tushuntirib beraman. Muammosi yo'q. Xo'p, guruhlarni yana bir marta tushuntirdik. Bizlar endi akkaunt ochishga o'tamiz. Kimda akkauntlari bo'lsa, hamma narsani biladigan bo'lsa, bizni tark etsa bo'ladi. Lekin menga kerak deydigan bo'lsa, demak, bizni kuzatishda davom eting. Akkaunt ochishni o'rgataman. Internetga kiramiz. Internetga kiramiz. Xo'p, internetimiz bizniki, u chiqmagan internetimiz. Internetimizni yoqib olamiz. Birinchi taqdimot qilishdan oldin internetlarni yoqib olmasak hech narsani ko'rsatib bo'lmaydi. Shuning uchun erta jarayonda taqdimot qilishimizdan oldin mana shu ekran hozir sizlarga ko'rinadi. Chunki men taqdimotni boshlaganimdan keyin 1-2 sekundda sizlarga yetib boradi. Ekran 2-3 sekunddan keyin ochiladi. Yandex.uz buning oti brauzer. Mana shu ekranni ko'rganlaringizdan keyin buning oti brauzer deb ataladi. Brauzerlar har xil bo'ladi. Kimdir Yandex brauzerdan kiradi, kimdir Google brauzerdan kiradi, kimdir boshqa yana Explore brauzerdan kirish mumkin, yana kimdir Opera brauzerdan kirish mumkin va hokazo.
Browserlarning turi juda ko'p. Qaysi browserdan kirishdan qat'iy nazar, asosan Google Chrome da kirishingiz mumkin. Kirganimizdan so'ng account ochishni o'rgataman. Account ochishimiz gmail.com. Mana yozamiz gmail.com. Izlaydigan so'zga men kirilcha yozibman, uzr, lotincha yozamiz. gmail.com deb yozamiz. gmail.com deb izlaydigan joyga yozamiz. Ketma-ket sharakatni o'rgatyapman birinchi marta kelganlarga. Account ochishni o'rgatyapman. Account degani elektron pochta ochish degani. Yozyapti bu yerda gmail.com deb yozadigan bo'lsak, bu yerda yozyapti gmail bесплатный почтовый сервис Google deyapti. Demak, shu uchun biz Google'da ishlashimiz uchun gmail'dan, ya'ni Google Mail degani bu. Ya'ni Google'ning elektron pochtasi degani. Demak, shunga kiramiz. Birinchiga bosamiz tugmachamizni va ekranda mana shu bizning elektron pochtamiz ochiladi. Bu pochtani menda elektron pochtam ochiq bo'lganligi uchun bundan chiqib ketaman. Chiqib ketaman. Выйти из всех аккаунтов bosaman. Ya'ni sizlar bilan akkauntni o'rgatishim uchun elektron pochtalardan chiqishni o'rgatyapman. Ekranda ko'rsangiz juda ko'p meni akkauntim bor. Akkauntim ko'p degani elektron pochtalarimiz juda ko'p degani. Shu yerda Sminit akkauntni bosaman. Mana ekranda sekin-sekin ko'rsatyapman. Sminit akkaunt degani akkauntni almashtirish degani. Udalit akkaunt degani akkauntni o'chirish degani. Sizlar hozir biz Sminit ya'ni almashtiramiz akkauntimizni. Akkauntimizni almashtiradigan bo'lsak, ekranimiz mana bu shaklga keladi. Bizlar akkauntimizni almashtirish uchun biz yangi akkaunt ochamiz. Boya Mail.ru bor, Mail.uz bor dedik. O'shalardan tashqari Google'da ishlashimiz uchun alohida akkaunt ochamiz. Shu ochishimiz uchun создать akkauntni bosamiz. Ya'ni akkauntni yaratamiz. Создать yaratamiz. Для себя o'zim uchun yarataman. Yangi akkauntni ochyapmiz sizlar bilan birgalikda. So'raladigan narsa bitta narsa, so'raladigan narsa. Ismimizni yozamiz, lotinchasiga mana Dadaxon. Familiyamizni yozamiz, Xushmurodov. Yoziladigan narsa shu bo'ldi. Endi ikkita narsa yozdik. Ismimizni, familiyamiz. Tagiga imya pozitivga qo'yamiz. Birga ham ism familiyani yozamiz. Qo'shib yozamiz, kichik harflarda uzun qilib yozamiz. Sekin asta tushuntirayapman. Dadaxon Xushmurodov. Demak, Dadaxon Xushmurodov degan nomimiz band ekan, sababi yozyapti. Dadaxon Xushmurodov 2016, Dadaxon Xushmurodov 2017, Dadaxon Xushmurodov 2018, Dadaxon Xushmurodov 2019. Hammasi band. Hammasi band. O'shaning uchun bizlar keling, Dadaxon Xushmurodov 2015 deb ochamiz sizlar uchun. Oxiridagi raqam bu o'sha nomning band bo'lsa, o'sha bandligini ochishga mo'ljallangan. Xo'p, parol yozamiz. Pokazat parolni belgilab qo'yasiz. Parol hamma vaqt shunday bo'lish kerakki, siz unutmaydigan parolni qo'yishingiz kerak. Har doim masalan men parolni unutibman deyishdan tashqari unutilmaydigan parollar bo'ladi. Masalan, ism familiyaga o'sha oxiridagi 2015 ni qo'ydik. Misol tariqasida ko'rsatyapman. Misol tariqasida ko'rsatyapman mana. Xo'p, yozadigan narsamiz shu. Siz ham elektron pochtangizni shu tariqasida ochasiz. Qiyin joyi yo'q. Bor yo'q ism familiya va email pozitsiyasiga ism familiyani uzun qilib yozasiz va shundan so'ng parol va potvrditi bosamiz. Yozamiz parollarimizni. Parol har xil bo'lishi mumkin. Buni o'zingiz unutmaydigan farzandingizning ismi yoki oilada yoki biron bir yaxshi ko'rgan ismingizmi va hokazo. Nimaniki ma'qul ko'rsangiz yozasiz. Agar noto'g'ri bo'lsangiz, keyingi qatorga o'tmaydi. Qizil holatda turaveradi. Shuning uchun harakat qilingizlar, mana shu ma'lumotlar ko'k shaklda bo'lib, dalay tugmani bosadigan bo'lsak, keyingi etapga o'tib boradi. Telefon raqamni yozamiz. Telefon raqamni yozayaptiki, juda ham raqamlar juda ko'p deb yozayapti. Bu dalini yozamiz. Mana elektron pochtani yozsak, telefon raqamni yozdik. Dali tugmasini bosamiz.
yozyapti ki bu telefon raqamiga ma'lumotni yubora olmaymiz, sababi juda ham elektron pochtasi ko'p deyapti. Shuning uchun sizlardan iltimos, kimdir telefon raqamini aytsa, men o'sha raqamni yozaman va u menga kod boradi, o'sha kodni menga tashlab yuborasizlar. Mikrofonni yoqib, biron kishi telefon raqamini aytsin. İstagan odam, kim telefonu bo'lsa aytib yuborsa, vaqtinchalik bu albatta. Telefon raqamda 94'lik. 93'lik. 490. 490. 40-46. 40-46. Demek hazır sizge boradı. 94'lik. Bitta 9 ortışa bu kaldı. SMS'de ayeti boraz. G deb yazıladı SMS'de. Ayeti varın SMS boradı. Telefoningizga SMS, aha, ayting. Ha, G67 67 36 65. 36 65. Ana endi men har safar o'rgataverib, yangi elektron pochtalarni ochaverib, Google meni raqamga boshqa ochmay qo'ydi. Juda ko'p. Shuning uchun boshqalardan iltimos qildik, buni potvrdit qilamiz. Xo'p. Elektron tug'ilgan sana bu nima deydi? Vaqtinchalik qo'yamiz buni. Buni hozir vaqtinchalik qo'yamiz. Vaqtinchalik qo'yamiz. Jinsimizni ham vaqtinchalik qo'yamiz. I dalet tugmasini bosamiz. Yozyapti, mana shuni saqlan qilayapman deb. Albatta, dabavit nomerni yozamiz. Dabavit nomerni. Dabavit nomerda yozamiz. Yozganimizdan so'ng bizga ko'rsatayapti. Prinimayu tugmasini bosamiz. Prinimayu tugmasini bosamiz. Kimdir qo'ng'iroq qilyapti, hozir 1 minut. Alo. Elektron pochta ochildi. Elektron pochta ochilganligini bu yerda ko'rishimiz mumkin. Mana Dadaxon Xushmurodov 2015 degan elektron pochta ochildi. Bu bizning yangi elektron pochtamiz. Ko'rib turibsiz ekranda. Endi Classroom'da ishlashni o'rgataman. Bu pochta buni yopmasdan ikkinchi platformaga o'tamiz. Mana plus tugmasini brauzerda bosamiz. Plus degani qo'shamiz degani. Qo'shamiz degani. Demak, plusni bosdik. Xo'p, ekranda ko'rib turgandek yangi boyagi oynamiz tashkil etildi, shakllandi. Shu yerga Classroom deb yozamiz. Classroom deb Classroom nuqta, mana ko'rib turibsiz. Google nuqta yozamiz. Sekin yozib ketyapman. com. Nuqta bo'lmaydi. Yozib olamiz hammaga. Google nuqta Classroom Google Classroom nuqta Google nuqta com. Buni screenshot qilamanda, hozir gruppamizga tashlab qo'yaman. Guruh rahbarlariga ham, unga ham tashlab qo'yaman. Fevral oyiga. Gruppaga tashlab qo'yaman. Xo'p, tashladim. Şu yozganimizdan so'ng classroom.google.com bu noutbukda yoki kompyuterda bo'ladi. Agar siz qo'l telefonda ishlaydigan bo'lsangiz, Classroom Google degan belgini Play Marketdan o'zingizga yuklab olasiz. Kimda kim Google Classroomda qo'l telefonimda ishlayman desa, qo'l telefonga
Play Market'dan mana shu belgini yuklab oladi. Yonboshi sariq, o'rtasi yashil va oq odamchasi bor. Buni yozib bo'lganimizdan so'ng enter tugmasini bosamiz. Enter tugmasini bosamiz. Bosganimizdan so'ng bizga mana shu oyna ochiladi. Mana shu oyna ochiladi. Bu oyna shundan iboratki, siz aytayaptiki, Dadaxon Xushmurod 2015 mana shu classroom'da ishlaysizmi deyapti. Ha, bizlar shunda ishlaymiz. Buni ham screenshot qildim. Sizlarga tashlab beryapman misol tariqasida. Iltimos Dadaxon aka, dars jadvalini Telegram'dan elektron variantda yuboring. Bu yuborganingizni o'qib bo'lmayapti. Bizlar aytdik, yuboramiz dedik. Sabr qilib turasizlar. Dars tugagandan so'ng bizlar sizlarga albatta yuboramiz. Hammaga yuboramiz. Xo'p. Shu jumlada biz продолжить tugmasini bosamiz. Haqiqatan ham mana shunga biz Google Classroom'da ochmoqchimiz. Продолжить tugmasini bosdik. Ekranni ko'rsangiz, bu mana shu holatda Google Classroom ochildi. Bu yerda hech narsa yo'q. Bu yerda bori mana shu. Boshqa hech narsa mavjud emas. Demak, hozir bu elektron pochtaga biz приглашение tashlayman. Sababi buni tashlasam, bu yerga taklifnoma keladi. Shuning uchun elektron pochtalaringiz biz uchun juda ham muhim hisoblanadi. Juda ham muhim hisoblanadi. Xo'p. 2021 2000 Classroom 2017 deydi shakllar. Sizlarga ochaverib, hozir juda ko'p bu yerda elektron akkauntlarimiz juda ko'p. Demak, bu 2017 da akkauntimiz yo'q ekan. 2017 da akkauntimiz yo'q. 2021 dan ekan akkauntimiz. Har safar o'rgatganda yangi akkauntlarni ochamiz. Ma'lumotlar juda ko'payib qoladi. Shuning uchun ma'lumotlarni topganimizcha 1 minut sabr qilib turasizlar. Har safar yangisini ochib sizlarga o'rgataman. Shu maqsadda yangilari ketib qoladi. Bo'ldi, menimcha shu chiqdi. Mana shu bizning akkauntimiz edi. Classroom'da bosamiz, birinchi modulni bosaman. Xo'p. Men ustoz sifatida, admin sifatida sizlarning elektron pochtalaringiz bilan mana shu modulni sizlarni jalb etishim kerak. Jalb etishim uchun pozitivga kiraman. Elektron pochtani yozaman. Mobilga dabavit qilaman. Shuning uchun elektron pochtalaringiz biz uchun juda muhim. Mana yozdim mana Dadaxon Xushmurodov 2015 kuchukcha gmail.com. Agar elektron pochtamiz to'g'ri bo'lsa, pastga chiqadi. Ya'ni shu odam bor deb belgilab приглашить tugmasini bosaman. Xo'p, ana endi приглашить tugmasini bosganimdan so'ng o'sha elektron pochtamga borishim kerak. Elektron pochtamga hozir kimga приглашительni biz yuboradigan bo'lsak, direktorlarga, tadbirkorlik fani o'qituvchilariga, guruh rahbarlariga elektron pochtalaringizga mana xuddi shunday xabar boradi. Ko'rdingizmi? Ekranda xabar bordi. Elektron pochtamizga xabar keladi. Mana elektron pochtamiz o'ng qo'l tarafda tepada turibdi. Dadaxon Xushmurod 2015. Demak, classroom invitation sinfxonaga taklifnoma. Buni bosamiz. Shunday emas, buni bosamiz. Bosdik. Bosganimizdan so'ng bu yerda join degan jumla keladi. Join. Hammaga ko'rindimi? Join tugmasini men bosaman. Toki shu join tugmasini ko'rmasangiz, siz classroomga qo'shila olmaysiz. Mana tashladim. Gruppalarga tashlab qo'yibman join tugmasini. Misol tariqasida tashlab qo'ydim. Xo'p, join tugmasini men bosdim. Siz ham bosasiz. Xudo xolasa sizlarga ham boradi elektron pochta. Har birlaringiz uchun alohida elektron pochtalaringizga taklifnoma boradi. Bu yerda yozilyapti shu kursga присоединяться deyapti. Ha, shu kursga biz присоединяться qilamiz. Bosdim присоединяться tugmasini bosdim. Присоединяться tugmasini bosdim. Jarayon mana boshlandi. Ekranlaringizda mana shunday sinfxona paydo
bo'ladi. Bu sınıf xonaga qachonki ikkitangiz to'g'ri bo'lsagina shu ma'lumotlar boradi. Bu ekran mana yozilganlar mana bu yerga qo'shilganlar birinchi marta o'rgatishda yoziladi. Zadaniya degan tugmamiz bor. Zadaniyani bosamiz. Zadaniya tugmasida sizlarga yuborilgan ma'lumotlar, videolar va hokazo nimaiki ma'lumotlaringiz bo'lsa shu yerda bo'ladi. Topshiriqni, masalan, ma'ruza matnini olmoqchiman, ma'ruza matnini ko'rmoqchiman. Shu bois ma'ruza matn tugmachasini bosaman. Yozib olyaptiki, ozroq pastga, yuqori pastroqqa tushiramiz. Prosmatret material deyapti. Ya'ni ma'lumotlarni ko'rish. Bu o'sha ko'k tugmachani bosaman. Bosdim prosmatret materialni va bu yerda ma'lumotlar bazamiz shu yerga keldi. Bu yerda O'lmasjon Umarov bor, Ahmad Xonimov bor, Mirkomil Murodov bor, Baxtiyor Aliyev bor. Mana kecha shu lentalarga yozib kirgan. Xo'p, endi shu ma'ruza matnini men o'zimga yuklab olishim kerak. Ya'ni buni o'qimoqchiman. Birinchi model topish namunamni o'zingizga yuklab oling degan bor namuna. Buni shuning o'zini bosaman mana. Bosganimdan so'ng mana shu shaklda ma'lumotlar paydo bo'ladi. Bosganimizdan so'ng ma'lumot. Bu ma'lumotni yuklab olish uchun printer belgisi ko'rinyapti. Pechat degan belgi bor. Ko'ryapsiz? Pechatni bosaman. Pechatni bossam shu ma'lumotni saxranit deb chiqyapti. O'sha saxran tugmasini bosib, ma'lumotni o'zimga yuklab olaman. Ya'ni o'sha Google Classroom'dagi barcha ma'lumotni yuklab olsangiz bo'ladi. Bundan tashqari orqaga qaytaman. Birinchi modulning ichiga kiraman. Zadaniyaga qaytadan kiraman. Zadaniyaga kirganimdan so'ng ma'ruza matnlarini olib borganimdan so'ng topshiriqqa kiraman. Topshiriqni bosaman. Topshiriqda prosmatret zadaniya bor. Topshiriqda ham prosmatret zadaniyani bossam ekraningizda ko'rib turgan ma'lumot paydo bo'ladi. Bu bizlar uchun ustozga topshiriqlarga javob beradigan ekran hisoblanadi. Shu ekran orqali ma'lumotlar yuboriladi. Agar bu topshiriqda buni bosadigan bo'lsam, topshiriqlarning o'zini ko'raman. Agar ma'lumotlarni ustozga yubormoqchi bo'lsam, plus dabavit tugmachasini bosaman. Dabavit tugmachasini bosdim. Fayl 3-chi qatorda bosaman. Va qaysi yuklanmoqchi faylning oynasi paydo bo'ladi. Browser tugmasini bosaman. Bizdagi kompyuterimizdagi ekranimiz paydo bo'ladi. Bu yerda qaysi ma'lumotni men yubormoqchiman, o'sha ma'lumot bu yerga keladi. Masalan, birinchi modul ma'ruza matn. Открыть tugmasini bosaman. Открыть tugmasini bossam, ma'lumotlarimiz yuklanadi. O'ng tarafda yuqorida ko'rib turibsizki, ma'lumotlar propushenniy срок сдачи, ya'ni ma'lumotni yuborish vaqti o'tib ketdi. Срок сдачи 29 yanvar edi, bugun 30 yanvar. Shuning uchun ma'lumotlar sizga oldindan boradi. Qachon ma'lumotni yuborishingiz kerak? Bu topshiriqlardagina muddat qo'yiladi xolos. Ma'ruza matnlarida, taqdimotlarda bu срок сдачи bo'lmaydi. Faqat topshiriqdagina bo'ladi. Shu yerda сдать tugmasini bosaman. So'raydi, haqiqatan shu ma'lumotni yuborayapmi deb. Ha, yana bir marta zdat tugmasini bosaman. Ma'lumotlarim ketadi. Endi ma'lumotlar ketganini qayerdan bilaman? Yozyapti. Mayi zadaniya zdano s opozdaniyem. Men ma'lumotlarim ketdi, faqat kechigib ketdi. Bu yerga lichniy kommentariy yozamiz masalan. Ustoz, men yubordim. Men ustoz yubordim. Mana shu shaklda ustoz men yubordim ma'lumotlarni yuboramiz. Mana shu shaklda ketadi. Agar ustoz sizga ma'lumoting noto'g'ri ekan, uni qaytadan yubor deydigan bo'lsa, adminit atpravkani bosamiz. Yozamiz. Adminit atpravkani bosamiz. Ma'lumotlar orqaga qaytadi. Bu yerda mana bu birinchi modul ma'ruzani X bilan bosaman. X bilan ma'lumotlar ketadi. Qaytadan dabavit ili sazdat degan jumla paydo bo'ladi. Qaytadan dabavitga kiraman.
Qaytadan o'sha skriptga belgisini bosaman. Qayerda? Skriptga belgisini bosaman. Shundan so'ng browser tugmasini bosaman. Browserdan so'ng boshqa bir ma'lumotni olaman, misol tariqasida. Olaman-da. Yozaman. Birinchi modul topshiriqqa javob. Mana ekranda ko'rganingizdek, ikkinchi marta yozilyapti. Xo'p, yana ma'lumot yubormoqchi bo'lsangiz, qo'shimcha plusni bosasiz. Bo'lmasa, zdat tugmasini bosamiz. Yana bir marta zdat tugmasini bosamiz, i ma'lumotni yozadi. Zdano s opozdaniyem, ya'ni ma'lumotlar yuborildi deb ustozga ketadi. Ya'ni siz o'zingizga ishonch hosil qilasizki, ma'lumotlar ketganligini qaydan bilaman degan savolga shu yerdan bilasiz. Ya'ni zdano degani topshirildi deganini anglatadi. Bu bizning classroomimiz. Classroomda hamma darslarni ko'rish uchun mana bu chiziqchamiz bor. Yana bir marta ko'rsatyapman. Chap qo'lda mana shu 3ta chiziqni bosasiz. Kursi degan so'z chiqadi. Kursni bossangiz, ekraningizda to'liq ma'lumotlar bazasi shakllantiriladi. Biz bu yerdagi modullardagi classroomdagi modullarning parolini biz Telegramga tashlamaymiz. Sababi uning xavfsizligini ta'minlash maqsadida har biringizning elektron pochtangizga alohida boradi. Men hozir sizlarga ko'rsatdim. Elektron pochtangizni ochasiz, bugun kechga yoki ertaga yakshanba kuni hamma ochadi. Ochganda yozadi mana bu yerda class invitation degan jumlalar keladi. Shu jumlalarni shu yerga join qilib kirib borasiz nasib bo'lsa. Shu join tugmasini bossangiz, siz sinfxonaga avtomatik qo'shilasiz. Buni birov qo'shib yubora olmaydi. Birov sizga ma'lumotingizni yetkazib bera olmaydi. Faqatgina elektron pochtadan boriladi. Bu juda ham sodda. Eng oddiy virtual sinfxona. Ko'rsatdim, sinfxonamizda juda katta qiladigan ishlarimiz yo'q. Faqat ma'lumotlar bazamiz bor xolos. Sinfxonada nimaki kerak bo'lsa, bu yerda ham xuddi shu ma'lumotlar bor. Bergan bemalol yozasiz. Mana Qobil Anarboyevga yozgan assalomu alaykum deb va hokazo. Bundan tashqari pozitivlarni ko'rishingiz mumkin. O'sha pozitivlar kimlar bor guruhingizda? Birinchi qatorda o'qituvchilarning ism familiyasi turadi. Pastki qatorda uchastchixsiya deydi, ya'ni qatnashuvchi tinglovchilarning ism familiyasi turadi. Bular hammasi bizlarga ma'lumotlarni bir haftadan beri bular bilan shunda namuna sifatida ishlayapmiz. Xo'p, hozir sizlarga ikkita platformani o'rgatdim. O'zi 3ta edi. Telegramni boshda o'rgatdim. Keyin akkaunt ochib gmail nuqtani o'rgatdim. Chunki gmail nuqtangiz ochilmasa, uni bilmasangiz, sizga xabar borgani bilan foydasi yo'q. Shuning uchun agar unutgan bo'lsangiz, akkauntingizni, eski akkauntingiz bo'lsa, yangi akkauntga o'tishlaringizni iltimos qilamiz. Yangi akkaunt oching. Faqat malaka oshirish uchun bo'ladi. Undan keyin bu akkauntni yopib tashlasangiz ham bo'ladi. Sababi bu yerga har kuni xabar boradi, yozayotgan elektron pochtangiz xabarlarga juda ham boyib ketadi. Juda ko'p ma'lumot keladi. Shuning uchun sizlardan iltimos qilamizki, bittagina akkaunt ism familiyangizga oching, elektron pochta uni faqat mayli 1 oy ishlating, 1 oy. Qolganda o'zingizning ma'lumotlaringizni ishlataverasiz. Kimdadir Android telefon ishlatayotgan bo'lsa, akkaunti bordir, yana boshqada akkaunt bordir. Lekin akkauntingiz bo'lsa ham, yangi akkaunt ochishlaringizni iltimos qilamiz. Malaka oshirish uchun. Marhamat, savollaringiz bo'lsa, men hozir sizlarga qisqachagina tushuntirdim. Mikrofonlar yonib.